Yashash sharoitlaringni o'rgangani keldim. O'yle. Boshim. Podъезд yotmabsan-da, братуля, Abdulla? Nuqul zarar degan bu foydasi tegmaydi bu titrlar. Ay. Tura, tuytur keldi. Joy yo'q deb ayt, o'zi 8 kishi turamiz. Buni qara, аккуратно yashasalaring bo'ladi-ku, ey. Ishlamaydimi mana bu? Xudoga shukur uncha muncha qizdan toza turamiz. Ishlamaydi u. Ha, ana, ishlamaydi-da, ishlamaydi. Bo'pti, ruchka olib chiq. Ustoz o'zi nima yozasizlar shunga? Ha, hech nima yozmaymiz, просто rahbariyat yonida zo'r ko'rinadi-da. Ruchka olib keling. Kel, keling, bunday tur, tur, qara. Hozir men nimanidir tushuntirayotgandek bo'lib turaman, san ham nimanidir tushunayotgandek bo'lib tur, tushundingmi? Keyin sen ham rasmga ol, qaymi? Telegram borasan-da, keyin menga tashlab berasan. Ol, ol. Mana bunday, bunday tur, mana bunday. Bu kallang qimirlatib tur, bu tushunayotgandek turlar, bunday. Man nimadir deb turishim kerak uni. Qishda siydim ber. Ana shu isimaydi. Olib bildingmi? Ha, bo'ldi, ber. Ey, hormanglar. Ey, Dilshod Twitter talabalaringizni. Ha, bitta rasmga tushib olib, shunday jonga tegdan olib suraverib. Surib, surib. Ya, az tuytur, bular man talabam-ku. Kim bilib o'tiribdi? Tur, tur. Ol. Ha, men tushuntirayotgandek bo'lib turaman. Sizlar ham tushunayotgandek. Ha, men tushuntirdim, tushuntirdim, biladi. Ha, bo'ldi. Turinglar. Ya, аккуратно yashanglar-da endi. Ye, he. Talabalik timsoli-ku. İyi, ustoz bu Bilaman, saniki emas, shuning uchun maniki-da bu endi. Kimdir kelib so'rasa, tuyturlar kelib o'rganib ketdi denglar, xo'pmi? Ye, susammi-ku bu yer? Nosgo'y 2000 da sigaret yangi pachka 20 ming shalga ketdi. Qimirlataverma kallangni. Bo'pti, biz ketdik. Аккуратно yashanglar, ha, ko'zlaringga qarab. To'xta. Sardor qayerda turadi, Sardor? Ha, u narigi domda turadi u. Oho, chaqir unda uni ham shu yerda rasmga tushib ketaylik. Yuramanmi uyma-uy sanlarni qidirib endi. Altın gülü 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 altın gülü gülü gülü.